Bironta taksist keyin mana klientlarini kim jo'natib iltimos qilib taylab kelgan bo'lsa kerak. Baribir qolib ketmaydi. Mashina hamma to'la-to'la keladi. Bir kishilar bo'lsa olib ketishi mumkin iltimos qilsa. Demak, pulini tushdiki, сразу berib tushganmi nimada? Nada? Shunday qilgan. O'sha ketib qolgan. Shuning uchun bizaga yonimizda sanatoriya bor. Men o'zim sanatoriyaga ishlayman. Ey, bordi o'zi. Biza keyin tushuntiramiz, ayrimi tushunishgan. Mana ko'chani, mana ko'chani taksisi ham masalan 25 so'm olib kelib olib ketish yuqoriga. Bu yoqqa keladigan bo'lsa 50 so'm. Bizani sanatoriyaga biz ishlaymizda, biz ham o'sha yerda a'zosimiz, biz ham shu 50 so'mni olib boramiz. Tushuntirsa, biz o'zimizni mashinaga mininglar. Ey, sumkalarni olib ketishi mumkin, telefonlarni olib ketishi mumkin. Nimadir sabab bo'ladi endi shu. Keyin birdan topiladi. Qaysi mashina mana topildida yo mana bu Lacetti deydi, deydida keyin birdan balli telefon qilishadi. O Lacetti telefon faloncha faloncha topiladi o'sha narsa. Tushuntirsa, ular o'ylaydi noto'g'riroq tushunadi. Ular o'zini foydasi o'ylab gapiradi. Keyin tushungan tushunadi. Kim nechta qolib ketadi bizani mashina ham. Tushib ketib qoladi, keyin